Vinicius Junior Instagramida barcha postlarni o'chirib tashladi. Hatto Real Madrid bilan birga bog'liqligini. Nima sababdan? Hoziroq obuna bo'lib qo'ying, shu haqida biza gaplashamiz. Kecha o'yinchi rasmiy ravishda agenti bilan Realning ofisiga muzokaralar uchun kelishgan edi. To'g'ri tushunganingizdek, kontraktini yo'kida uzaytirishga yo'kida klubni tark etish uchun. Va buni muxlislar ham bilgani tufayli uni mashinada ko'rib qolishganida darhol Vinicius qol deb uni qo'llab-quvvatlashdi. Bir necha soat o'tgach, barcha ispaniyalik nashrlar Real rahbari va o'yinchining agentlari yaxshi kayfiyatda ofisdan chiqishgan ekan. Ammo kutilmaganda kechqurun Vinicius Instagramidagi barcha postlarni o'chirib tashlab, rasmiga qop-qora narsa qo'yib qo'ydi. O'zi aslida bunaqa harakatlarni o'yinchilar klubni tark etayotgan paytida qilishadi yoki klubga ya'ni kimgadir xafa bo'lib qolishganda. Shuning uchun odam chalkashib qoldi. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Nimalar bo'lyapti braziliyalik futbolchi bilan? Va albatta siz Vini qolishini istaysizmi yoki yo'qmi? Buni ham yozib keting. Keyingi hafta esa rasmiy ravishda yana bitta super yulduz Real Madridga qo'shiladi. Yo'q, bu Rodri yoki Diomande emas. Hozirroq Telegram kanalimizga kirsangiz, u yerda shu o'yinchi haqida batafsil ma'lumotni qadaqlab qo'ydik.